Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan har doimgidek psixolog Jahongir. Navbatdagi video darsimiz shukronalik bo'yicha, aynan siz uchun navbatdagi mana shu muqaddas Ramazon oyida ajoyib darslarni boshladik bepul albatta. Aytgancha Telegram kanalimga ulanib qo'ying. Yangi ko'rayotganlar, ilk marotaba YouTube'dan kuzatayotganlar, tezda Telegramimga o'ting. Kommentariya qismida, izohlarda yozib qo'yganmiz Telegram manzilimizni va mana shu videoda ham chiqadi. Tezda o'ting, sizga negativlarni o'chirish metodikasini bepulga beraman. Demak, kelishdingiz, Telegramda kutaman. Va Telegramda jonli darslarimiz ham mavjud. Endi keling, shukronalik to'g'risida gaplashamiz. Aynan kirish qism shukronalik bu o'zi nima? Nima uchun inson shukronalikda yashashi lozim? Buni sabablari juda ham ko'p shukronalikda yashashni va shukronalik nima ekanligi haqida sizga ma'lumot bermoqchiman. Shukronalik tasavvur qiling. Alloh taolo sizga hayotingiz davomida, ya'ni bizga, biz bandalarga juda ham ko'plab sovg'alarni beradi. Juda ham ko'plab rizqni beradi. Baraka, omad, baxtni beradi. Endi inson qanchalik ko'prog'iga erishib borgani sayin unda undan da ortig'iga harakat qilish jarayonlari boshlanadi. Bundan xulosa shuki, inson boriga qanoat qilmaslikni boshlaydi. Agarda o'sha erishmagan yutuqlariga, hali o'zi kutayotgan natijalarga erishsa. Xuddi shunaqa. Masalan deylik, maqsadlar, niyatlar biz uchun qachon o'ladi? Qo'pol qilib aytganda, qachonki mana shu maqsad va niyatlarga erishadigan bo'lsak. Xuddi shunaqa. Shukronalik aynan boriga qanoat qilishdan boshlanadi. Agarda siz boriga qanoat qilishni boshlamasangiz, umuman noshukurlikda yashaydigan bo'lsangiz, o'sha bori ham sizdan olib qo'yiladi. Chunki Qur'onning Ibrohim surasi 7-oyatida Alloh taolo va'da bergan. Allohga qasamki, agar shukr qilsangiz, ziyoda qilurman, agar kufr keltirsangiz, azobim shiddatlidir deya va'da bergan Alloh taolo. Shundan ham biri bo'lsak bo'ladiki, agarda biz mana shu hayotimiz davomida erishayotgan, Alloh bizga taqdim etayotgan ne'matlarga rozi bo'lmaydigan, mana shu ne'matlar uchun minnatdor bo'lmaydigan bo'lsak, bizdan bori ham olib qo'yiladi. Agar sizga shunday hayot kerak bo'ladigan bo'lsa, bu yaxshi emas, azizlar. E'tibor bering hayotingizga. Hamma narsa to'la-to'kis, yashashga joyingiz, uyingiz, farzandlaringiz, oilangiz, ota-onangiz, ishingiz hammasi bormi? Ha, bor. Endi o'tkinchi muammolar ham bor, to'g'ri. Lekin mana shu muammolar o'tkinchiligini bilsak-da biz shukr qila olmaymiz-da. Ya'ni noshukurlik qilib qo'yamiz-da, keyin o'ylanib yuramiz. Voy, endi nima bo'lar ekan hayotim? Voy, menda mana bu narsa yo'q, mana buni hayotida bor. Ya'ni noshukurlik qayerdan boshlanadi? Qachonki biz birov bilan o'zimizni taqqoslaydigan, solishtiradigan bo'lsak, bizda noshukurlik jarayonlari start oladi. Va iloji boricha biz mana shu noshukurlikdan qachon tiyilamiz? Qachonki boshqalarning hayotiga aralashmasak, boshqalarning hayotini o'zimizga ideal sifatida qabul qilmasak, ya'ni Instagramda, boshqa ijtimoiy tarmoqlarda o'ziga ishongan boy insonlarning hayotini kuzatasiz, ko'rasiz va ularning hayotini ko'rgandan keyin, kuzatgandan keyin sizda qandaydir noshukurlik jarayonlari boshlanadi-da. Nima uchun u baxtli hayotda, nima uchun men mana bunday kreditlar bilan to'la muammoli hayotdaman? Vaholanki boy inson o'sha boy hayotda yashashiga sabab uni shukronaligi, uni rozichiligi. Kambag'al inson kambag'al hayotda yashashiga sabab uni noshukurligi, uni kufri, ya'ni kufr keltirishi. Agar kufr keltirsangiz, azobim shiddatlidir deya Alloh va'da berib qo'ygan. Va shukronalikda bilasizmi? Ko'pgina faktorlar borki, shukronalik bizning hayotimizda ishlamaydi. Buni sabablarini keyingi darslarda tushuntirib o'taman. Eng muhimi shukronalik bu qalb xotirjamligi. Shukronalik qalb xotirjamligi deganimiz aynan qalbingizda xotirjamlik bo'lsa, hayotingiz xotirjam bo'ladi. Agar sizda qandaydir salbiy o'y-fikrlar, tashvishlar, salbiy hissiyotlar mavjud bo'layotgan bo'lsa, demak, hayotingizda ham mana shu hissiyotlar juda ham ko'payib ketadi, azizlar. Shuning uchun nima qilishimiz kerak? Birinchi navbatda hayotimizni taftish qilishimiz kerak, tahlil va mana shu hayotda yashayapmiz biz. Kimdadir mashina, kimdadir uy, kimdadir ish, kimdadir oylik daromad, hammasi bor. Lekin boshqa o'sha Afrikadagi insonlarga e'tibor bering.
boshqa kambag'al insonlarni hayotlariga nazar soling. Sizda va bizda bor bo'lgan sharoitlar ularda yo'q. Lekin shunday ham shukr qilib yashashyapti. Shunday ham boriga qanoat qilib yashashyapti. Nahotki mana shu insonlarni ko'rib ko'zimiz ochilmasa. Demak, shukronalik bu boriga qanoat qilishdan boshlanadi. Siz noshukurlikni bugundan yig'ishtiring. Bo'ldi, yetadi shu paytgacha noshukur bo'lganingiz. Alloh taolo siz va bizga juda ham ko'p imkoniyatlar berib qo'ygan. Endi mana shuni hech bo'lmasa uyalganimizdan bo'lsa-da shukronalikni boshlaylik. To'g'ri aytishingiz mumkin, shukronalik nima uchun uyalgandan qilinadi? Yo'q, muhimi qilinsa bo'ldi shukronalik. Tushunarli-ya? Muhimi rozi bo'lib, Alloh bergan rizqqa, ne'matga minnatdor bo'lishni boshlamog'imiz lozim. Agarda mana shu hayotingizga bir nazar tashlasangiz, noshukurlikda yashab, yaxshi emas bir hayotda yurgan bo'lsangiz, demak, sizga signal berilyapti. Baraka topkur, mana bu to'g'ri yo'l, mana bu esa egri yo'l. Siz egri yo'ldan loy, o'nqir cho'nqir va juda ham xavfli yo'ldan borayapsiz. Bu yerda to'g'ri yo'l turibdi. To'g'ri yo'l bu shukronalik. Shukr qiling hech bo'lmasa. Mana televizoringiz bordir, mana YouTube'da bizni ko'ryapsiz, mana shunday ilmlarni olyapsiz. Boshqalar muhtoj mana shu ilmlarga. Demak, sizda imkon bormi? Shukr qiling. Shukr qiling, shukr qiling. Endi yana bitta narsa, noshukurlikka sabab bo'ladigan har qanday jarayonlardan tiyilishni sizga tavsiya qilaman. Birov bilan birinchi tavsiya, o'zingizni solishtirmang. Ayniqsa boy inson bilan nimaga u boy, nimaga men mana bu hayotdaman? Yo'q, kerak emas azizlar bunday solishtiruv. Ikkinchidan g'ibatni yig'ishtiring. Uchinchidan bo'ladigan bo'lsa, niyatlarni katta qo'ying. Shukr qiling boriga. O'shandan keyin Alloh tomonidan ajoyib natijalarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Agarda sizda negativlar ko'payib ketgan bo'lsa, juda ham bir salbiyliklar oshib ketgan bo'lsa, sizni Telegram kanalimga taklif qilaman. Telegramda negativlarni o'chirish metodini sizga bepulga beraman va jonli efirlarda kaminaga ajoyib savollaringizni bersangiz bo'ladi. Demak, hozircha kirish qism darsimiz shu yerda yakunlandi. Keyingi darslarda ko'rishguncha siz bilan kamina har doimgidek psixolog Jahongir. Omad siz va bizni aslo tark etmasin. Salomat bo'ling.